Mamlakatimiz aholisining qariyb yarmi 17 milliondan ortig'ini xotin-qizlar tashkil etadi. Bugungi kunda ayollarimizning 1400ga yaqini respublika va viloyatlarda, 43 mingdan ortig'i esa tuman va shaharlarda rahbarlik lavozimida ishlab kelyapti. Nigora opa, siz ham mana shunday ayollar safidasiz. Bugungi kun o'zbek ayolining rahbarlik faoliyatini qanday baholaysiz? Qanday fazilatlarga ega bo'lish kerak o'zi? Bilasizmi Nafisaxon, mana hozirgi kunda biz ayollarga juda ham katta e'tibor berilyapti. Bu yurtboshimizani eng birinchi bu borada qadam qo'yishlari bejizga emas deb o'ylayman. Chunki bizani o'zbek ayollarini o'zini dunyo qarashi juda ham keng ma'noda fikrlash xususiyati bor deb o'ylayman. Rahbar u o'ziga xos ayol kishi, o'ziga xos va mos bo'lishi kerak. Har bir ayolimizni o'zini ichki his-tuyg'usi bo'ladi. Nigora opa, siz bugungi kunda Bo'stonliq tumanidagi Xotin-qizlar tadbirkorlik markazining rahbarisiz. Necha yillardan beri mana shu markazda rahbarlik faoliyatini olib boryapsiz. Ayollarning hayotini qisman o'zgartirishga, ularni ishbilarmonlikka, tadbirkorlikka shug'ullantirishga o'zingizni, hissangizni qo'shib kelyapsiz. Umuman Bo'stonliqdagi ayollarning hayotida qanday o'zgarishlar bo'lyapti? Bilasizmi, biz birinchi markaz tashkil qilgan paytlarida ko'p ayollar bundan voqif bo'lmagan, qiyin bo'lgan bizga. Ayollarimizni sekin-sekin markazga kelgandan keyin qadam bosib kelgan jarayonida bizni Toshkent viloyati har bir tuman tadbirkor ayol markazi bizni o'zimiz hamkorlikda bir-birimiz bilan munosabatlar bildirib, ayollar bilan qanaqa maslahatda bo'lish kerak degan jarayonlar ustida ko'p suhbatlashib, o'zimizni fikrlarimizga ega bo'lamizda. O'sha paytda ham bizani viloyat rahbarimiz Shohista Madiyarova ko'proq bizga ayollar bilan o'zlari ham juda ham yumshoq, juda ham xarakterlari tomonlama ham bizga namuna bo'ladigan ayol deb o'ylayman. Chunki biz har bir tumandagi ayollarimizni ham shu rahbarimizga qarab, ularni bergan o'g'itlari bizga juda ham qo'l kelyaptida. Mana hayotda, dars jarayonida ham, ayollar bilan muloqotda ham. Buni nimaga aytyapman? Masalan, mana shu yoshga kirgan bo'lsam, hayot davomida inson charxlanar ekan-da, u ayol bo'ladimi, erkak kishi bo'ladimi, yigit bo'ladimi? Nima deydi, hayot davomida charxlanib, o'zingiz bir ko'zgudek haqiqiy o'zingizni suratingizni his qilib qolar ekansiz. Bu borada mana ayollar ko'proq kelishdi boshida, mana ayollar daftari tashkil bo'lganda ayniqsa shunda ruhan ezilgan, psixologik nima deydi, qo'ynim bo'shayapti. Negaki shunaqa ayollarni ko'rdim. Haqiqatdan mehrga muhtoj. Men yurtboshimizga juda ham katta minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Negaki bu ayollar markazda haqiqiy o'zlarini ayollik dunyoqarashlaridan kelib chiqib, markazda bir-birida ko'rib, bir-birini fikrini o'rganib, masalan, tikuvchilik qilaman, tikuvchilik o'rganaman deb kelgan ayollar tadbirkorlik yo'nalishi bo'yicha o'qish davomida fikri o'zgarib, boshqa bir yo'nalishni qobiliyatini his qilib, boshqa yo'nalishlarni tanlagan ayollarimiz ham juda ham ko'p bo'ldi. Bir ayol shunda yurib, ular bilan tanishib, har birini oilasi, faoliyati bilan tanishamanda, o'shanda kimni ruhiyati, nimaga tayyorligini bilasiz. O'shanga qarab rahbar sifatida munosabatni olib borishga harakat qilamanda. Endi qilyapman ham. O'sha ayol, bir ayol qo'limni silab, men ruhiy tushkunlikka tushib qolgan edim, men markazga kelganimdan afsuslanmayman deb. Qolsam maylimi darsdan keyin? Xo'p, shu bilan darsdan keyin bitta ulamas juda ko'pchilik qolardi. Nigora opa, bizni mamba nima maslahat berasiz? Endi hammasini dunyoqarashi har xil, har xil dard bilan kelgan ayollar ham bor.
اول مرکز دیگه اند فقط کس اورگانش او بنم از یه نکان کدر اوزلارن معمولی گن شون که خالص لذت کوب کردیست ده نیگار پن دولت ما سرخ بر تو مانه که تبر لایحه تشکیل داد یعنی بو ایالر دفتره بستالخ تو مانه دم منشو لایحه نی نتیجه س قندی بولی ابت خال بانک خادم محله فقرالار یکم دیگات بله بریالیده ایالر اورگنم زده من خواستم من اینچی ایتا ایالر دفتران رو خط شکل نمود بنده نتیج برینچی ایتا فمز نتیجه دار لیگه کسی من اوزم کتمه گردم جده هم یعنی نتیجه برده چونکی شنقه اینگه اختدارلی شنقه ایچه ده الو بار من ده مبلغ بوسیده من شو ایشم اویده بوسیم قسم اوزم محصولاتم اکسپرت قسم دیگن ایالارمزه شدت بلن کردیتلارن آلش دلیگه ایالار دفتر ده بوسیم ایچه ده یوره گیده اوت بارلاریم کوب او ایالار دفتر دیگن ده هم از بلمی یوم از خانه قدر از گینه ترد که گیری بگیم ایال لرمز کوب را ده نگاره پا ایال دردنه ایال چونده ایال تلنه ایال چونده تدبرکار بولسه بو اکیکره یعنی اونو یوتوغه یعنی دماغچمان که سیز از اینگیز تدبرکار سیز وشه نیچیل دن بیره منشو کات دبر قازانده قینب کلیب سیز یوتوغلارنی هم کمچیلیکلارنه بلا سیز باش اینگیزدن اتقزگن سیز دست لب از اینگیز وشه تدبرکارلیکنه یعنی فرمیرلیک ایشلارنه قچان باشگن سیز کملرگدر خواست قلی باشگن من اوزم برینچ نفیسه خان اوزم پیداگوگ کن بطرگیم من تربیه چلی بطرگیم من اوشه تربیه چی بولو بشلب کهیم وقت اوتب مستقلی دوریگه کلیب تدبرکارلی که قدم بودی یکی ترد تدبرکارلی آچدی بنده فقط ساده ساده بلن شغلند کمین اینچی گلگه کلیب خالص سلدا فیرمسنه آچکی موفق بودم بنده این ده اگر اسلسیز اوش پایتلده حال پول فابریکت نرسله اشلت چکارن مازیده برین چه من با آزا چچوارا چکار شوادده من اوپاکوف کسنو آب گلردم ده 250 گرمدن آلت تا ایاله اشمنن تامن لب اوشان اشلت چکارشنی یولگی قویگم من نان اشلت چکارردی اوزمسی دوکانده ساتردی جده هم تدبرکارلگیم یخش رو واجلنده این کار کمی من 2007 یلگی کلیب سالاغم اونجا یخش رو مند خانه قدر خطا لقلدم ما بانک رو دیزونه تدیک دی من بای اتگانم دیک اوزیگی رسیق تینچلگیم بولده بود این بر خانه قدسان بولده بلکم اوشه خاضر گده که مرکز لیوگلگی یا که بر تا اونقا تدبرکارلار قولا قوتلش که اعتبار کم لگی نخصا پیگه بگیم من بلکه بر استمزده کم را اشلگیم از اونقا قانون قایدله بویچه قزق مگن لگیم از بگیم من جده کت تا چکلی که چشی درگن جایم ده ترمش ارتاقم بالارم یه خراب درب من تو گیو من حال حرکت کشم بو باشلانشم بوسه گیری بو یخشلیک که بولش گیری بونو بول دادم کل سال تپید سام بو میده دب اوزم یه نه حرکت کردم آیا قطرش که ای شنا قوازیت بولدی که اوز قشلاخ خجالی که من آتم فرمیر بگیل یرگه مناسبتم سمی میده جدی دی وقت تقاضاست من 2014 یل ده اوکسون آرقالی شو خازرگی آلتن با برگه فیرمیر خوچالگین تشکیل کلدیم رحمت نگاره پا سیز بگونگی کنده مامالارمزنی سیبوملی بر یخش گرگن بر مشغولات لردن بر پلچلیک بلن خم شغلانی اپسیز سر بولمسه بونین درامت قنده بولی اپده قنده بولده بو بیزنس اینده من 2014 یلدن بر فیرمیر بگیم بسم از اینا اوزمیز من چار وچلی بلن شغلانب جایلارمز بارلگو چون سکنه شو پله یک قزقب باقب بورشه اوزمگه مقصد قلب حرکت قلدم نتیجه سیامان بومده پله دن پله بو در آمد آسیزم آمسیزم بو بر الله خنقدر آقل بر خنقدر خصوصیت یخش نرزی سیزگی کلی جیده وقت آمد آب کلی دیگن خصوصیت بار لگنه من ایشت گند ایشت دردم ده من اونن مقصد درآمد آلش بومده اون نرسانه کوب چلیگ منه با یومان بومده لیکی اونن درآمد کورمسه یا کلی جیگمز بار لده بو نرسانه یخش لب
chuqurroq fikrlasa, men shu boqqanimdan biri Allohga cheksiz shukronalar aytaman. Mana bultur faqat orzu bo'lgan mehrli qo'llar bilan mana bir zakot beruvchilar qatoriga kirish, mehrli qo'llar bilan mana bu memorandum tuzib, men o'ylagandim, pavloniya daraxti ekib, ishlab chiqarish kengaytiramiz. Uy jihozlari ishlab chiqarish, chunki o'g'illarim uy jihozlari ishlab chiqarish mebel sexlari bordi, o'shanga xomashyo sifatida yetkazilar ekan, asalarchilik ham daromad qotdi. Buni biz Milliy universitetda seminar bo'lganda, o'sha Milliy universitetda ko'rgan edim, pavloniya daraxti etilganini. O'shani men orzu qilib qilgandim, mana bu yil Allohga shukr, mehrli qo'llar bilan memorandum tuzib, pavloniya daraxtini ekdik. Prezidentimiz mana Bo'stonliq tumaniga juda katta e'tibor berib, turizm zonasiga tushdi. O'shani hisobidan hozir rossiyalik mana Sharq ayoli Saodat Gafurovna bilan ham birgalikda katta loyiha Nebesniy perekrestok, ya'ni osmon burilishi ma'nosi. Endi Nebesniy perekrestok deb qo'ydik, chunki shunaqa yaxshi turizmga yaxshi joylashgan bo'lganligi uchun hozir etapma-etap endi birinchi etapini boshladik. Hozirda hujjatlarini rasmiylashtirish bilan boryapmiz. Bunda ham kamida 40 ta 50 ta ayollarni ish bilan ta'minlaymiz. Yana toza ish bo'ladi. O'zlarining ham salohiyati, madaniyati oshadi. Nigora opa, siz rahbarlik qilayotgan markaz respublikamizning barcha viloyatlarida tashkil etilgan. Mana shu markazda biznes rejalar tuziladi, loyihalar amalga oshiriladi, sarf xarajatlar, daromadlar, foyda. Umuman mana shu faoliyat bugungi kunda qanchalik o'zini oqlay olyapti? Ayollar, mana uyda o'tirgan ayollar olsak, ayollar daftariga tushgan, keldilar, mana o'qidilar. Men bittani misol deyapman, lekin unaqalar har bir guruhda 5-6 talab chiqdi. Ular mana quvvatida, masalan, o'zini ishini. Yo'ni borpa men hozir kredit menga kerak emas, men hozir kichkina anaqam bilan yo'lga tushaman. Lekin mana shunaqa loyiham, men shunaqa qilmoqchiman. Shu loyihamni amalga oshirish uchun nima qilishim kerak? Biz birinchi o'tiramiz, biznes reja. O'zingdan chiqsin u biznes reja. U kimdir tuzib bergani, masalan-da, u biznes reja o'zini hisob-kitobini, o'zini sharoitidan kelib chiqib, o'zini o'sha turgan, nima deydi, uy joydan kelib chiqib, o'sha qiladigan, o'sha narsani ishlab chiqaradigan joyi qanchalik foydali. Birinchi navbatda har doim bozor o'rganish kerak-da, u tadbirkorlikda. Marketing o'rganish kerak, bozor. Bozordan kelib chiqibgina bir nimani biznes rejani amalga oshirsa bo'ladi. Men shuncha ayollarga aytamanki, hamma sinovda, lekin o'sha sinov kelganda bir ne'matdek qabul qilinglar. Bu ne'mat, uni orqasida katta mukofot turibdi deyman. Chunki bu narsa o'zimni hayot davomida o'tdi. Hayot davomida insonning boshiga tashvishli kunlar tushganida yoki sinovli kunlar bo'lgan paytda biz birinchi navbatda oilaga suyanamiz. Oila biz uchun aziz va muqaddasdir, xuddi vatan kabi. Mana xonadoningizga keldik Nigora opa, oila a'zolaringiz bilan tanishtiring. Oila o'zi sizningcha nima? Haqiqatan ham Nafisaxon, oila bu insonni har bir insonni eng hayotiga mazmun ma'no beradigan bu oila. Chunki u hayotini ko'rki, chiroyi, har bir inson shu oilasini kelajagi uchun, oilasini mustahkam bo'lishligi uchun mehnat qiladi, izlanadi, o'zini ustida ishlaydi. Kerak bo'lsa farzandlar, mana turmush o'rtoq, birinchi navbatda hammani Allohim turmush o'rtoq tanlashda adashtirmasin deyman. Men o'ylaymanki, adashmaganman. Chunki hayotda mana neki sinov-sinohatlar bo'lsa, shu yoshimizgacha turmush o'rtog'im bilan bardavom bo'lib, bir-birimizni qo'llab, bir-birimizni ayab, mana bolalarni voyaga yetkazdik. Har doim Madida
o'sha qiyinchilik bu dar ko'z oldingizda turaverar ekan, sizni qo'llagan inson ham insonga nisbatan hurmatingiz, mehringiz ortib boraverar ekan. Farzandlarimga kelsak, 3 ta o'g'lim, 1 ta qizim bor. Eng katta o'g'lim Ulug'bek dunyoga kelganda juda ham katta quvonchimiz o'zimizga sig'magan. Chunki taqdir sinovi bo'lgan, 4 yil vaqt o'tib, Alloh bizga farzandni berdi. Allohga shukur, o'ylaganimdek mana inson orzu qurish kerak emas deganlari eshitaman. U harakat qilish kerak, yo'q, orzu ham kerak, niyat ham kerak. Orzu qilsangiz, men shunaqa farzandlar orzu qilganman. Ona qiz bo'ligi eng birinchi sirdosh, eng mas'ul shaxs kelajagini chiroyli olib borishida. Chunki qiz bolani tarbiyasi bu o'g'il bolanikidan ham nozik hisoblanadi. Chunki qiz bola birov hovlisiga boradi. Endi o'sha joyda unib o'sishi uchun har bir onani tarbiyasidan kelib chiqadi. O'shaning uchun men o'zim mana 3 ta o'g'lim bo'lguncha o'zim kelajakda qanaqa kelin orzu qilsam, qizimni shunaqa qilib tarbiyalashga harakat qilganman. Endi tarbiya nechog'li endi buni vaqt ko'rsatadi. Bola mana shu bolalik paytida chiroyli tarbiya ko'rdimi, katta bo'lganda ham mana shu bosqichma bosqich o'zining natijasini ko'rsatadi. Sizning bolaligingiz qanday o'tgan? O'sha ota-onangizni, o'sha chiroyli bergan o'sha tarbiyalarni eslasak bo'ladimi? Qanday bo'lgan? Bolaligimizda endi ko'pchilik bo'lganmiz oilada 8 ta o'g'ilcha, mana masalan 5 ta o'g'il, 3 ta qiz bo'lgan. Otam endi oxiratlari obod bo'lsin. Bizga o'sha yoshligingizda bo'ladi-ku, eng yoshli aqlingiz kirayotgan bolaligingizda. O'sha paytdagi tarbiya insonda muhrlanib qolar ekan. U bir umrga qolar ekan. U keyin hech ham ovora bo'lish kerak emas ekan, 12-15 yoshdan keyin tarbiya qilib olaman deyish noto'g'ri narsa ekan. Chunki men nimadan bilaman, hayot davomida o'sha paytlarda otam har doim bizga o'rgatgan birinchi narsalari hamjihat bo'linglar, i men bu o'tirganda dasturxonda bitta odam bo'lmasa ovqat soldirmasdilar. Hamma shu paytda qanaqa ish bo'lishidan qat'iy nazar hamma kelishi shart bo'ladi. Keyin otam shu paytlarda bizga onam orqali gaplashardilar. Men o'zim masalan qizim menga ona bizga shunaqa yaxshi tarbiya bergan ekansiz. Men shunaqa bo'lganimdan o'zim xursand bo'lib tushgan joyim, o'zim xursand bo'ldim. I shunaqa sabr toqatga o'rgatganimizda endi sabrli bo'lib hamma narsaga unaqa tik qaramaslik, katta odam gapirganda baribir ko'proq yerga qarab turish bizga o'rgatgan baribir tarbiya bu. Birinchi narsa bu oilangizni mamot masalasida bejizga aytilmagan. Chunki oy mana yoshlikdan bolalaringiz uchun bolalar uni natijasi sizni qilgan mehnatingiz hosili ular voyaga yetgandan keyin qatta xato qilgansiz. Qaysi xatoingiz evaziga nimadir bo'layotganini farzandlaringiz orqasidan bilib boraverasiz. Nigor opa, biz o'zbek oilalarida shunday bir samimiy, bir nozik rishtalar borki, bularni ham gapirib ham bo'lmaydi. Masalan, mana shunday munosabat rishtalaridan biri er-xotin o'rtasida. Necha yil bo'ldi turmush qurganingizga? 86 yil bo'lsa, qariyb 30 yildan oshgan. Mana shu yillar davomida er-xotin xarakteri bir-biriga qovushib ketadi, bir-biriga o'tadi. Bir qarashdanoq nima demoqchi ekanliklarini bilasiz, sezasiz. Mana shu turmush o'rtog'ingizni qanday fazilatlari yoqadi? Turmush o'rtog'imni avvalambor o'tgan qaynona qaynotamga ham Alloh rozi bo'lsin ulardan. Juda ham yaxshi tarbiya berishgan. Og'ir bosiq, mehnatkash, hech qanaqa mehnatdan qochmaydilar. Har doim masalan to'g'ri ayol kishimiz bir xilda o'zimizga yarasha inchiqligimiz bo'ladi. Bir xilda nimadir yoqmay qoladi. O'sha paytlarda ko'p sabrli qilganligi uchun men ulardan minnatdorman. Nega desangiz, hayotda ayol kishini birinchi qo'llaydigan turmush o'rtog'i bo'ladi. Xatolarimda ham sen shunaqa bo'ldi degan narsa bo'lmadi. O'tib ketadi.
qo'yaver, hammasi yaxshi bo'ladi. Demoqchi bo'lganim, men taqdirimdan juda ham xursandman. Mana ayniqsa ikkimizni ham ko'zimiz quvonadi. Umri uzoq bo'lsin farzandlarimizni. Ularni qilayotgan mehnatlari, oilada tutayotgan o'rni, tarbiyaliligi, masalan, eshikdan kirib kelib, assalomu alaykum, ada yaxshimisiz, yoki biz borsak, ona yaxshimisiz deb har bir qo'llarimizni olib peshanasiga surish bu bas. Ayol kishi xohlasa hamma narsaga ulguradi. Masalan, tadbirkorsiz, ishingiz ko'p, vaqtingiz tig'iz, lekin shunga shuncha bo'lishiga qaramasdan oilaga kirib uyga kelib, o'sha uy yumushlarini qilib ketasiz. Xohlagan ovqatingizni pishirasiz. Bolalar tarbiyasi hammasiga ulguradi ayol kishi. O'zi ayol kishi kim? Ayol kishi ma'muni ko'p dars jarayonida ham aytaman, katta bir yig'ilishlarda ham aytaman. Ayol kishi o'zi tadbirkor. Ayol kishi bu ulug' tadbirkor. U tikadi, u pazanda, u bolaga nima deydi, tarbiya beradi, tarbiyachi. Yana uni undan tashqari psixolog, bolani ruhiyatiga qarab ish olib boradi. Mana 4 ta farzand bo'lsa, 4 xil yondashuv kerak. Biriga shirin gap yoqadi. Ayolning baxti nimada? O'zini ayolligi bilan, ayollik iffati bilan, o'sha oilaga kerakligi bilan, oilasiga jondan aziz bo'lib kerak bo'lsa, masalan, shu kimgadir kerakligingizni his qilsangiz, bu katta baxt-ku, ayniqsa oilangizga. Masalan, bizda endi ko'p ish jarayonimiz mana ko'rmasiz, dalada ham baribir mana respublika bo'yicha jahon taraqqiyoti orqali bizda o'qidi agro bo'yicha mana Toshkent viloyatida trenermanda. Mana har bir tumanda ayollarga agro sohasi bo'yicha dars beraman. 2 yil dars berdim. O'sha joylarda ham masalan agro ishimiz ko'p kechroq keladigan bo'lib qolsa, men farzandlarim, adasi ham hammasi kelishimni kutishadi. Telefon qilib, kelasizmi, kelasizmi, muhim ishlari bo'lsa kerak deb kelsam, yo'q, hammasi shu ko'rgisi kelib kutadi. Bu intiqib kutadi. Intiqib kutishadi. Keyin oldimga kelib, hammasi aylanib kelib oldimga o'tirishib, turmush o'rtog'im ham oldimga kelib, nima qilamiz, endi bu yoqqa qanaqa qilamiz deb maslahatlashamiz. Bu eng baxtli ulug'i. Mayliga ayolni o'ramang zarga, uning uchun qurmang go'zal tojmahal, oltin ostonali qasrdan ko'ra ayolga muruvvat e'tibor afzal. Ayolni yurakdan seving, ardoqlang, avaylang, ko'zingiz gap xara kabi parvarish qilsangiz nozik gul misol hamisha yashnaydi bahor singari. Yana baxtli ayollar safida ko'rishguncha xayr omon bo'ling.